Do'stlar, mana bugun biz Piterda ishlab yuribmiz. Uyga 1-2 so'm pul topamiz, yuboramiz deb, kamchiliklarimizni to'ldiramiz deb. Bu Rossiya shundayki, mana qor yog'adi, sovuq, havo juda sovuq, muzlab ketgan. Mana qorni balandligini, qalinligini ko'ryapsizlar. Shu qorlarni tozalaymiz. Qishda qor tozalaymiz, qorlar tagidan pul chiqadi. Biz necha kundan beri yig'ib yotibmiz bolalar bilan. Mana oldimda Nurdinboy. Yozda bo'lsa barg tozalaymiz, barglar tagidan chiqadi. Pul topish juda oson bu yerda. Qiynalmaymiz. Qor ko'rasang bo'ldi, pul chiqadi. Yozda barglar tagidan yuramiz shunday qilib. Prosta kelmaydiganlar Rossiyaga bilmaydi pul topish osonligini. Ular qiyin deb o'ylaydi. A tak unday emas, juda oson. Mana hozir qorni kurab boshlayman, ko'rasizlar. Qorlardan chiqish kerak pul asli. Ha, bu yo'q. Hamma vaqt chiqavermaydi, lekin chiqadi. Mana. Voh, mana chiqdi. Bu 100 rubllik chiqdi. Cho'ntakka solib qo'yamizda, endi qiziqib yana qo'yib qo'yamiz. Asta sekinlik bilan chiqadi, birdan chiqmaydi-yu. Shunday. Oh, mana. Mana yana chiqdi. Yana mana, oh, 100 so'mlik. Ana. 15 minutda mana 200 so'm bo'ldi. Buni ham cho'ntakka solib qo'yamiz. Rossiya oson bu Rossiya. Nurdinboy kecha bir 200 dollarlar pul ishlab oldi. Ha, shunday. Tozalab. Pul ko'p ekan Rossiyada. Bu Rossiya qiyin deydi hamma, oson bu. Mana yana. Yana chiqdi. 5000, 5000 chiqdi. Rubllik. 5000 rubllik. Hozir yana kichkina ishlaylik qani. Yana ishlaylik. Bo'lsa o'zi qancha pul ishlab oldik bugunga. Mana tashlab yaxshilab ko'rish kerak-da. Taglarini ham ko'rish kerak. O'tib ketishi mumkin. O'tib ketishi mumkin. Yaxshilab ko'rib. Oh, mana. Voh, chiqdimi ey? Mana. Voh. 100 dollar mana. 100 dollar. 100 dollar mana. 100 dollar chiqib keldi. Kerak emas, bugunga yetadi endi. Bir ikkita lapatka tashlaylik, bugunga bo'ladi, shuncha pul ishladik. O'zimizni qiynash ham shart emas. Shunday. Bolalar kelinglar. Bolalar kelinglar Rossiyaga, mana ishlanglar. Mana qor baland, qor qancha baland bo'lsa, shuncha pul ko'p ichida. Prosta ishlash kerak, kavlash kerak, izlash kerak. Yozda undan ham yaxshi, yozda barglar ichida bo'ladi. Ha, mayli, bugunga bo'ldi, endi biz ishni qo'yamiz. Ertaga kelib ishlaymiz endi. Bo'ldi, ketamiz endi.